To'xtanglar, to'xtanglar, o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana opa-singillar, Pomarximiz ko'rishinglar mumkin. O'sha mashhur bo'lgan корейский однотонный Pomarximiz, европейский modada bo'lgan. To'rtta rangi bor, eng chiroyli rangdan olib kelib qo'ygan, hurmatli mijozlar. Hech ko'rinmaydigan yaxshisi Pomarxni, toza Pomarx. Yumshoq, sifati ham mayin. Endi 1,60lik bo'ladi. To'rtta rangi mana ko'rib turganlaringdan европейский dizayn. Kimga kerak bo'lsa, hurmatli klientlar, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, viloyatlarga ham доставка miz bor. Toshkent poytaxtiga bepul, viloyatlarga pulli bo'ladi. Hurmatli klientlar, do'konimizga tashrif buyursanglar ham bo'ladi. Do'konimiz Uyg'ur bozori C19 18 do'kon. Hurmatli klientlar, kelinglar, sizlarni kutib qolamiz. Narx va sifat a'lo darajada. Sizlar uchun narxlarni ham arzon qilib qo'yamiz, hurmatli klientlar. Sizlar uchun videoga yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' omon bo'linglar, hurmatli klientlar. Mijozlarimiz, sizlarni kutib qolamiz.